çizilmez. İşk tüzgânı hak buzmaz, bulham iş içinde dur. Canım canandan gelir, tenim cenabet bulur. Tenin gusle sudendir, canın gusle kaydendir. Canın gusle sudendir, tekrar kılgın her zaman. Tekrar kılgan aşklar ucmağının işindedir. Perde köter ey senem, cemalini körayın. Ağız geldi perdeden edep saklağan dedi. Halal bilen haram, bilgil kaydını yiyorsan. Haram saçıp halal ne ayır bir yedigan dedi. İranlar bir lukmanı kırk yılda pişirdiler, yemedi yedirdiler kerem İranlar dedi. Aya dostum brader, künü tünü yol güzel. Görün Hacı Ahmet'ni can birle mekan dedi. Görün Hacı Ahmet'ni can birle mekan dedi. Menlik kattık taştan, koyar seni hak işten. İşk birle menlikni taştık yençiğan dedir. Menlik işke sığmaz, İşk anya kadem çizmez. İşk tüzgenle hak buzmaz, kul ham işk içindedir. Canım canandan gelir, tenim cenabet bulur. Tenin gusle sudendir, canın gusle kaydendir. Canın gusle sudendir, tekrar kılgın her zaman. Tekrar kılgın aşklar ucmağının içindedir. Yemedi yedirdiler dedir. Aya dostum brader,
tünü künü yol güzel. Göri Hacı Ahmet'ni can birle mekandadır. Göri Hacı Ahmet'ni can birle mekandadır. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kabinaning streamlari va ayni paytda sizlar YouTube live va sizlarga va'da berganimizdek, bugun falsafiy qo'shiqlar qiroli ta'rifi bilan qalblarga kira olgan san'atkor va men bu san'atkor haqida aytgan bo'lardim, qo'shiqlarda ish ufurib turadigan san'atkor Rustam G'ayipov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Xursandmiz yana. Rahmat. Siz bilan jonli efirda ko'rishib turganimizdan. Rahmat. Qani 1-2 yil oldin suhbat qilgan edik va juda ko'pchilik bu suhbatga to'ymagan edi. Haligacha shundan keyin ham qanchadan beri so'rashardi. Yana Rustam akani taklif qiling, Rustam akani taklif qiling deb mana taqdirga bitgan kun ekan. Inshaalloh yana ko'rishib turibmiz siz bilan. Bundan bag'oyatda xursandmiz. Rahmat. Boshidan mana hozir jonli ijroni boshlashingizdan kommentlar yoza boshlashyapti. Hali ularga ham o'tamiz. Shu o'rinda bir narsaga xursand bo'lish kerak. Mana odatda intervyu e'lon qilingandan keyin to'g'ri juda ko'pchilik qiziqish bildiradi. Kimdir fikrlar yoza boshlaydi o'sha direkt orqali. Lekin qarangki, hozir eshik oldiga kirib kelsak, bir muxlisingiz turibdi gullar bilan. Men xohlagan bo'lardim o'sha muxlisingizni aynan jonli efirda ko'rishim. Orqaga qarasa gullar yonimizda va siz joy bersangiz, mana shularga ham bitta savolimiz bor. Chunki odatda bu holatlar kamdan kam bo'ladi. Keling. Kamdan kam bo'ladi. Bu juda katta mehr, muhabbat. Assalomu alaykum. Dilnoza keling. Mana sizlar, mana shunaqasi ham bo'lib turadi. Assalomu alaykum. Rahmat. Rahmat, ko'p yashang. Aha, siz ham o'tiring deb Azaxon. Mana qarang, gullarga qarang deydi-ku. Aha. Keling. Keling, Dilnozaxonga ham bitta savollarimiz bo'ladi. Bu hadiya mi? Sizga. Dilnozaga. Rahmat. Minnatdorchilik bildiramiz. Mana hozir gulga qarasa yozibdi mana falsafiy qo'shiqlar qiroli degan ta'rif. Mana bu ta'rifni biz bejiz yodga solmadigan sizlar. Mana bunga yana bir real guvoh bo'lyapmiz. Dilnozaxon, siz qanchadan beri muxlissiz? Siz qayerdan keldingiz o'zi? Shundan so'raylik. G'azal kentdan deb eshitdim. G'azal kentdan keldim. Ustam akaga adam rahmat, juda ham muxlis bo'lganlar. Qaysi qo'shiqlarni bilasiz? Hamma qo'shiqlarni. Qaysi qo'shig'i hayotingizni o'zgartirishga sabab bo'lgan? Bormi shunaqa qo'shiqlar? Fig'on qo'shig'ini she'rini Firuz degan 1000 yil oldin yashagan Xorazmda deb podsho bo'lgan degan gap ham bor. Qilurman yutib shavqlaringda xon fig'on u fig'on. Shu Mashrab kabi, Navoiy kabi, ana shu haqiqiy oshiq shoirlar kabi Firuz ham qilurman yutib shavqlaringda qon nihonu nihon. Bu Allohga bo'lgan muhabbatini izhor qilgan Firuz. Erur qoshlaring ishq ahli qatlida. Come on, come on deydi. Keley shoh Firuz ko'ksini qil, makon makon. Allah kayfiyatı.
Tushunarli. Rahmat. Mana falsafi qo'shiqlar qiroli deb atalib yozdirib kelibsiz. Qanday falsafani anglaysiz? Qanaqa falsafa bor Rustam Qoyev ijodida siz uchun? Ma'no dedi, aniqlik, tarbiyaviy. Tomonlarni ko'proq olamiz. Misol uchun, tug'on tug'on, banda mana shularni yaxshi ko'raman. Banda mana. Shularni. Endi shoqroqiga kelsak, davraga kirish, qo'pacha yurtimiz bor. Tushunarli. Siz yashayotgan joyda Rustam Qoyev ijodiga munosabat qanaqa? G'azal kentdan. Assalomu alaykum. Rahmat Dilnozaxon, biz endi suhbatni davom ettiramiz. Minnatdorchilik bildiramiz shunchalik hurmat uchun. Shu intervyuni eshitib keldingizmi? O'zi qanaqa bo'ldi kelishingiz? Intervyuni eshitib, sizni Instagram profilingiz menda bor edi. O'sha profilda kelib qoldi. Keyin akani profillari hammasi kuzatib boraman. Doim muxlisman. O'shanga. Rahmat, hurmat uchun, gullar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Qarang, mana ustozga bo'lgan hurmatingiz uchun. Rahmat sizga. Rahmat Dilnoz. Yes, rahmat. Davom etamiz. Mayli. Hurmat uchun. Mayli tomosha qilib tursangiz keyin. Rahmat. Boshladik endi. Yozayotganlar juda ham ko'p. Sizga o'qib berishga harakat qilaman. Keyin o'zimning savollarimga o'taman. Juda ham go'zal qo'shiqlar yaralibdi. Ijodingizga baraka, sog'-salomat bo'ling deyapti. Rahmat o'nam. She'rlarni qo'shiq qilib ijro etganlari, o'sha Abdulhamid Luzumiy haqida ma'lumot berib o'tsalar dedi Jo'rabek. Luzumiy hazratlari Xudo rahmat qilgan bo'lsin. Chimkentlik. Aha. Chimkentlik shoir bo'lib vafot qilgan. O'zlarini Alisher Navoiyni shogirdi deb bilardi. Luzumiy hazratlari gap yo'q, lekin Alisher Navoiy yo'llarida ijod qilgan shoir deb bilaman. Xudo rahmat qilgan bo'lsin. Shunday, rahmat. Sayramdan sizga salom yo'llashyapti. Karim. Assalomu alaykum. Yozyapti. Assalomu alaykum. Qora ko'zim qo'shiqlardan to'r qator aytib bersalar, shu qo'shig'im ma'nosini aytsinlar dedi Tyumenda Sobir. Qora ko'zim. Aha. Qora ko'zim kelay mardumliq. Qo'shig'ini aytib beraylik bir. Ko'zim kelay mardumlig'i qaro ko'zim kelay mardumlig'i endi fan qildi ko'zim qarosida mardum kabi vatan qildin voy yuzing gulida ko'ngil ro'zasin yasab gulshan qadin halga jon gul shanin shaman qilgin ey ol qadod Kavvaringa bag'ir qonidin xino bog'lab Eting
غم زدم جان ریش تسین رسن قلغین آه خواه فریاد Salga yetsin desen könüllerini saçın baştın ayak çiğnileşken kılgın Hazan bağya ey bağban emas man ey bu bağını tamdan yer iğnedin tikan kılgın ah رفیق مانی گلاب بلن یو یو گل برگ دین کفن قلغی حیوای ها ادا من ای ها فریاد نوایی انجمنی شوق جان اراد تو سنگ شان وقول شان انجمنی قلقل ویان حیار هی ویا ادامن ای خواب فریاد ها ها ادا من یار من هجان رحمت استم اکیم Minnatdorchilik bildiramiz shunaqa muxlislarga hurmat uchun, xalqqa bo'lgan hurmatingiz uchun mana shunchalik jonli kuylab, mana bu yerda musiqachilar hammasi terilgan.
o'sha san'atkori elga qanaqa munosabatini mana shu holatda ko'tarish mumkin. Uzr. Asabni qanday joyga solib olasiz? Mana asabingiz ko'p buziladi Rustam aka, chunki jonli musiqa bilan ishlash oson emas o'zi. Bir kuni 10 kunga balansa yotmoqchi bo'ldim-da. Murat yonimda edi. Endi analiz topshirdik. 5 soat mı 6 soat. Şu bilen çıktık. Ertesi yatışım gerek. Bana ülkeler hemen kütü aldı da yerdeki ben size yatarken siz oturaylık dedi. Analiz sana hiç dedi Murat'la soruştu da. Değil mi dedi? En kızgın nervi sappaza varken deyip. Bu cüda köpçeyi nuhursan kaldı miyelim ki? Asabiz joyda ligi. Ha. Aha. Yani bunlar ya şimdi körüp asabim chiqqanda gapiramanda. To'g'rimasam qabul qilish juda qiyin. Tushunarli. Rustam aka qaysi paytlarda sizni tushunishmaydi? Sizni tushunish qiyin. Meni tushunmaydiganlar yonimda yo'q. Aha. Ular yaqinlashib qo'rqadi. Tushunadiganlar mana yonimda yurishdi. Tushunadi. Doim tushunadi. Aha. Mana hozir o'zim qiyapman, o'tiribdi. Aha. Semirib olganini qarayman. Mana ko'rdingiz, baribir o'zingizni aytganingizni qilishingiz shart. Xalaqit beryapti-da? Xalaqit. Bu farosat yetmayapti. A, to'g'lab qo'yishga. Tushunarli. Mana ko'rdingizmi, mazza. Ana. Ana. Endi ko'nglingiz joyiga tushdimi? Azgina. Azgina. Uzr, uzr. Yo'q. Teknik azgina. Juda ko'pchilik savol yo'llayapti. Mana asl muxlislaringiz bizning efirda yig'ilgan. Juda ham ashaddiy muxlislaringiz. Salom yo'llayotgani qancha, ijodingizni qaysidir kerak bo'lsa, qaysidir ma'noda, tom ma'noda siz bilmaydigan narsalarni yozayotganlar ham qancha. Va bir narsani aytish kerak, bugun san'atkorlar faqat tashqi ko'rinish orqali bir qiziqish orttira olyapti odamlarda. Asl san'at asıl sanat uzun küçüğünü yok atıp oraya etken son manada. Ve kızıkış bile mihir ortasındaki farkam sezilip kaldı bugün. Yani bugün ayrım sanatkarlar fakat çünkü adamların ağzı da bugün için tüy haşanlar ki çakırışlar yok. Çünkü selam alık kriz geledi adamlarına. Lekin mihir kazongeleri cüdeyim ki sanatlı ve şimdi sanatkarlardan birisiz bugün. Bu Amerika Koşma Şartlarındaki bir insan bile yaklaşkanında sakinizde eti yaptı ki hiç qachon bir reklama qilishga o'zini bir telekanallarda aylantirishga qiziqmagan Rustam Boyepov deydi. O'sha eski bir kasetalarda tanilardi, hammaning og'zida bo'lardi deydi. Haligacha shunaqamisiz? Davr talabidan kelib chiqib, o'zingizni ko'proq reklama qilishga harakat qilishga murni ko'rmadingiz. Reklama nimaga qilinadi? Odamlar ko'proq e'tibor bersin, to'ylarga chaqirsin, konsertlarimizga kelsin deb reklama qiladi-da, qiziqtirish. Undan daromad keladi. Endi Xudoga shukr, bizlar Xudo berayotgan daromad hayotimizga yetib turibdi. Reklamasiz. Mana shunda yurganimiz o'zi bir karomatga o'xshaydi. Desem mi kim deyimin de ki deb qo'ya qachi deb qo'ya qaman. Tushunarli. Rustam aka, mehr va qiziqish o'rtasidagi farq sizga seziladimi? Mana juda ko'pchilik. Ha. Mashhur qo'shiqchi Alla Pugachyova. Alla Pugachyova. Alla Pugachyova. Aytganlar ekanda, mashhur bo'lish oson, lekin sevimli bo'lish qiyin degan ekan qo'shiqchi uchun. Bizlar Xudoga shukr, men his qilaman, xalqda bizni sevadigan odamlar ko'p deb bilaman. Tushunarli. Hech mana shu davrni bir nimasiga qarab deydi-ku, davr talabiga qarab ijoningizni o'zgartirishga harakat qilib ko'rdingizmi? Mana odamlarni aksariyati mana shunday yo'nalishga qo'shilanding deyapti, men ham shunaqa o'zgartirishim kerak degan tushuncha o'tdimi sizdan? Yoshligimda bo'lardi. Qanday qilsam ekan degan. Keyin bilsam bitta ekan davr. Aha. Davr bitta. Vaqtdan bitta.
Hemen narsa bitti ekan. Bittadan iborat ekan. Shuning uchun bittani tanlab oldikda shu yo'lda ketyapmiz. Tushunarli. Demakki, o'sha o'zingizga tortishga harakat qilasiz baribir o'sha muxlislar dunyosini, ularning ma'naviyatini. İnsonlarga haqiqatni kuylashga harakat qilaman. Haqiqatni so'zlab berish. Tushunarli. Siz uchun asl haqiqat nimada, Rustam aka? Asl haqiqat, asl haqiqat Alloh va Allohning yo'li va Allohning hukmi. Tushunarli. Asl haqiqat shu. Tushunarli. Chunki o'lim haq deydi-ku. Tushunarli. U haqiqat yo'lini topoldingizmi o'zingiz uchun? Albatta, Xudoga shukr. Alloh menga shuni berdi. Haqiqat yo'lini topib berdi. Hozir shu yo'ldamiz. Aha, unda nimalar ko'rinadi u yo'lda, Ustam aka? U yo'lda birinchi bo'lib Bahouddin Naqshbandi ko'rinadi, hazratlari rahmatullohi alayh. Keyin so'zlari, ishlari, amallari. Naqshbandi hazratlari, Bahouddin Naqshbandi, Hojagon rahmatullohi alayh ko'rinadi birinchi bo'lib. Keyin so'zlari, amallari. Tushunarli, rahmat. Ular uchun ikki dunyo bir qadam. O'lim haqida gapirib o'tdingiz, o'lim haqida tez-tez o'ylab tursangiz kerak. O'lim haqida kuniga o'ylayman. Kuniga o'ylaysiz. Nimalar haqida o'ylaysiz o'lim haqida? Mana o'lim haqida misol uchun men shu holi qolganimda tasavvur qilaman. Tanamdan jon chiqib ketdi. Yotibman kiyimda. Nasib qilsin. Iloyim. Keyin g'assol keldi-da kiyimlarimni yechdi va meni yuvdi. Kafanlab tobutga soldi. Jonazamni o'qishdi-da tobutni ko'tar, ishqilib nasib qilsin shukrlar. Tobutni ko'tarib mozoratga, qabristonga olib borishdi-da bu kafanga o'ralgan tanani lahatga tiqishdi. Ana u yerda yolg'iz bir o'zim qolaman. Hamma qaytib ketadi. Qilgan amallarim men bilan birga qoladi. Ana shu yerda kiromayni kotibin Munkar Nakirga topshiradi-da ular ham ketadi. Keyin Munkar Nakir savol-javob boshlanadi. Robbing kim? Payg'ambaring kim? Dining kim? Millating kim? Ana shularga javob berish kerak. Mana shu yerda so'z bilan javob bersa bo'ladi deb tushunish mumkin. Lekin agar Robbim deb, payg'ambarim deb, dinim deb, millatim deb bu dunyoda amal qilmagan bo'lsa, shularni Robbim, payg'ambarim, dinim, millatim deb bilmagan bo'lsa, amal qilmagan bo'lsa, quruq so'z bilan javob berish menimcha javob bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Shularni o'ylaymanda, ish qilib jonni olayotganda oyim aytardi, Xudo rahmat qilgan bo'lsin. Seldik kelib, yeldik osinda ish qilib derdi. Shu niyatim, seldik kelib, yeldik osinda. Jon achchig'ini. Rahmat sizga. Tavba qilib turasizmi yoshlikdagi jaholat paytlaringizga deydi retro. Kuniga tavba qilaman. Xudo fazliga olsa, kechirsa ajabmas. Inshaalloh. Tushunarli, rahmat sizga. Shu o'rinda mana Sheral Jo'rayev bilan bog'liq juda ko'p savollarni berishyapti. Sheral Jo'rayev bilan oxirgi marta qachon ko'rishdingiz? Sheral Jo'rayev, Sheraka, Sheral Jo'rayev bilan oxirgi marta ko'rishganimiz ancha bo'lib qoldi. 2009-yillar ko'rishdik tunda. 2009-yilda ko'rishdingiz. 11 yil bo'ldi. 11 yil bo'pti. 11 yil emas, 12 yil. Ikki marta qidirib bordik, topolmadik. Yana ko'p yuratda Sher aka. Gastronomiyada. Aha. Hurmat qilamiz, yaxshi ko'ramiz. Tushunarli. Ilohim ish qilib umrlari uzoq bo'lsin. Ilohim. Alloh shifo bersin. Tilagimiz shu inson. Bu juda uzoq fursat-ku, 12 bitta mamlakatdasizlar, bitta mamlakatda ijod qilasizlar. Ustoz shogird degan nima bor o'rtada munosabat bor?
Şirinlikka juda mashhur insonlarda. Bir kun qarasang Amerikada, bir kun qarasang Samarqandda, bir kun qarasang O'shda. Şirinlikka Amerika bo'lgan, Amerikada bo'lgan vaqtda biz Rossiyada edik. Şirinlikka O'shda bo'lgan vaqtda biz Chimkentda edik. Şirinlikka Samarqandda bo'lganda biz Namanganda edik. Shunaqa. Yo'limiz kesishib qolsa ko'rishamiz. Aha. İki marta qidirib bordik, bir bo'sh qolganimizda Şirinlikka safarda edik. Keyin safarda yurganimizda Sherika Toshkentda deyishdi. Kelganimizcha yana safarga ketib qoldik. Tushunarli. Tushunarli. Menimcha shu kunlarda xabar olishingiz kerak deb o'ylayman Sheral Jo'rayev. Inshaalloh. Ikkalangizda ham xarakteringiz bir-biriga o'xshashligi bor. Ya'ni og'ir. Ustozim-ku. Og'ir xarakteringiz. Ustozim-ku. Tillaringiz juda achiq. Bunimadan Ustam aka. Haqiqat bir, haqiqat açık, şundan daim baloga düşar. Sen mert bo'lgin, sen unga açık, himoyachi bo'lgin istuvor. Haqiqatni gapirganicha açık bo'lsa kerak-da. Tushunarli. Tilingiz tufayli boshingizga balolar kelgan paytlar bo'lganmi? Yo'q, Xudoga shukr. Aha. Chunki balo ham salomat ham Allah ko'rib turibdi-ku. Tilim açık bo'lgan bilan haqiqat bo'lgani uchun u bir kuni hosilni beradi. Masalan, mana yaqinda sokakta bir bolalar bilan uchrashdim, Rustam aka, 6 yil, 7 yil oldin bir gapni aytdingiz dedi-a. Men shunda qattiq ranjuvdim sizdan. Hozir sizga rahmat. Siz haqiqatni aytgan ekansiz, deyishdimi? Deyishdi. Rahmat. Mart odam ekan. Aha, yine saklamazsan. Tushunaylar, rahmat. Chimkentlik O'ktam Mo'minov va Kamoliddin Rahmatov san'atiga qanday qaraysiz dedi Navroz. San'atiga ham, qo'shig'iga ham. San'atiga. Endi men o'zimni ham qo'shiqlarimni san'at deb bilmayman-da. O'ktam Mo'minovning qo'shiqlarini xalq yaxshi ko'rib eshitadi, yurakdan aytadi, yurakdan aytishga harakat qiladi. Tushunarli, rahmat sizga. Yozayotganlar juda ham ko'p. Umrida shu qo'shiqqa tikkan u bola. Rahmat sizga. Tez-tez javob berishga harakat qilaman, chunki juda ko'p yozayotganlar. Hammani ko'ylini birdiga ololmaymiz, lekin harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Onam uydalar, davraga tush qo'shig'ini aytib bering iltimos, deyishyapti. Degaylar qo'shig'ingizni so'raganlar bor. Mayli, ularni bir-bir keyin umumiylashtirib bersangiz bo'ladi. Mayli, rahmat sizga. Juda zo'r inson, yaxshi ko'raman dedi Mansur sizni. Jamalak qo'shig'ining yaralishi haqida aytib bering. Assalomu alaykum dedi Samsung. Jamalak qo'shig'ingizning yaralishi qanday bo'lgan? Jamalak qo'shig'ini bir og'aynimiz bor. Rahmon degan. Shu she'r ko'tarib ketdi. Ma'lum she'rni ko'ring deb. Qarasam, yostig'ini yarimi bo'sh degan so'zi mana shunday ushladi. Bo'ldi, buni qo'shiq qilamiz dedik-da. Mirza Kenjabek akamiz, sevimli shoirimizni qalamiga mansub she'r. Keyin shartni oldik-da, o'tirib o'ylanib shu qo'shiqlar qatorida uni ham qo'shiq qilib yasab oldik. Tushunarli, rahmat sizga. Sizni hazilkash inson deyishadi, bu shundaymi? Ha, bilmasam. Aha. O'sha hazillar yoqadimi sizga? Hazil mutoyiba. Hazil nimaligini bilish kerak-da oldin. Aha. Hazillashing, faqat yolg'on gapirmang deydi. Agar hazil, hazil. Bitta yolg'on so'z aralashsa, u hazilligini umuman yo'qotib, yolg'onga aylanadi. Bizlarni xalqning ichida juda rivojlangan. Aldaydi-da, "Yo'q" desa, "He, hazillashdim" deb. Yo'q. Bu yolg'on bu. Hazilda umuman yolg'on bo'lmaydi. Tushunarli, rahmat original javob uchun. Botir Qodirovning ijodiga nima deysiz, dedi Akrom. Botir Qodirov ham o'zini hayotini shu qo'shiqqa bog'ishlagan inson bo'lib ko'rinadi. Juda yurakdan aytadi. Sevib qo'shiqlarini. Tushunarli. Qaysi birini ko'proq eshitasiz? Botir Qodirov, Shohjahon Jo'rayev, Zohirshoh Jo'rayev. U yo'l-yo'lakay. Sardor Mamadaliyev. Bularni hammasi yo'l-yo'lakay eshitilib qolsa eshitaman, lekin atay eshitmayman. Atay eshitmaysiz. Qaysi birini kuchli deb bilasiz? Mana bular o'zicha bir-biriga raqobatchi hamda, mana sanab o'tgan san'atkorlarim, yoshlar. Endi siz ustoz sifatida qanday fikr bildirasiz? Bular hammasi teng. Teng deb hisoblaysiz. Bu sizning haqiqatingiz. Ha. Tushunarli. Haqiqatan. Siz uchun kim jonli ijroda masalan? Masalan, Sherali Jo'rayevni zo'r. Ko'ngil degan qo'shig'i. Ishq sardori degan qo'shig'i. Yana shu qatorda qo'shiqlar borki,
Şirali Jo'rayev icra etken bunu. Başka hiç kim onda icra et olmaydı. Ana şu Şirali Jo'rayev de ben bilemem. Canlı icrada hakiki usta, kral de bilemem. Mesela Muhammed Ali'ni alaydık, boksör. Vakti de hemen yengdi, doğru mu? Kim yaş ötkendirken kolları Parkinson. Şikayetler bu. Kaltırap kaldı. Mike Tyson'ni alaydık. 20 yıl aldın, o uğruşken de hemen yakında kim bile uğruştu? Roy Jones bile uğruştu da adam zirkik gibi. Lekin bari bu Tyson'ı. Muhammed Ali bari Muhammed Ali. Bu düşün yoksa Şirali Jo'rayev vakti de icra etken koşukları bile Şirali Jo'rayev bu palat. Vakti de etken koşukları bile. Muhammed Ali vakti de uğruştu mu? Şu için Muhammed Ali bu kaldı. Kaldırıp basayım. Tyson, keçi hemen zirktir var Roy Johnson'la uğruşken de bari bu Tyson bu kaldı. Çünkü vakti de Tyson bugün. Şirali Jo'rayev ham ana şu koşuklarını icra etti vakti de ve Şirali Jo'rayev bu palat. Ne mi bugün de? Şuna öyle. Ondan ki kimini görürüz Şirali Jo'rayev'den ki? Şirali Jo'rayev'den ki kimini görürüz bugün? Michael Jackson'da. Özge kal cevaplar. Uzbek sanatkarlar orası. Sanat, Özbek sanatkarlar Şirali Jo'rayev'den kiyinmez. Şirali Jo'rayev'in yanında Turgun Almas'ını görürüz. Bu da rahmat bugün bu sene. Nahut yaşlardan çıkma yaptı sizin nazdinizde. Yaşlardan korunma yapma. Çünkü bana bundan ihtiyaç buluşuyor. İnternet, telefon. Güde göğü vaktini çünkü sarf kılattı. Ama bu yerde informasyalar var ki ahbaratlar. Biz arını tizkere, peske bazı için işletilgen. Şimdi şundan ihtiyaç buluş gerek de. Yaşlar. Yaşlar. Kimin için hem bana bir şey çıkma yaptı o. Şuna yani efendim, suni bu kitap köpler. Fonograma ne siz için Rustam Aka? Fonograma ben için şu yasap halka yetkiliş için, klip işler için yardımcı amıl. Fonograma da en zor koşkuyla edilen fonunda kim siz için? Fonograma da en zor koşkuyla Michael Jackson. Fonograma da yan. Canlı deyem. Canlı deyem. Canlı de Michael Jackson. Şirali Jo'rayev canlı de. Canlı de. Fonogrammada en zor kavil kılıp koşturmak için sonra geldim bu savağını. Uddali deyem sanatkar kim? Michael Jackson. Fonogramma Şirali Jo'rayev. Tak öyle işte. Hazır ne işte. Şunları devam etmemiz. Davraga çüş koşuğunda sonra şey yaptı. Umru zor olsun. Davraga tushni ayting, davraga shu davraga tush. Rustam Boyev ham bitta menimcha bunda insonning ohangini hech kim joyiga qo'ya olmaydi. Misol uchun onadir ul deyapti. Davom etamiz. Assalomu alaykum. Yana rok stilda qo'shiq aytasizmi dedi Karimov. Ha, rok stilda aytamiz. Xudo xolasa. İnşallah. Tushunarli. Ona emasmi degan qo'shiqni she'rini kim yozgan dedi shu. Ona emasmi degan koşkun şiirde Mirzabek Halmetov dostum yazgan. Şunları abi Azizbek soru yaptı. Sardor Mamadaliyev sizin kub koşulayınızı icra eti yaptı. Razı mısınız? Degen sabah. Minden min razı mı? Şu bollar yakış görü belki yaptı değil mi? Ben kursam var. No, ayrım sanatkarlar razı mı asko mesela? Onlar bilen işim yok. Sütlaşıp hem turuşuptu. Ben oylamam korumam doğrusu da. Ben özüm için cevap versem katta yaptı. Şunları. Demek sizge bunun farkı yok. Farkı yok degenim kursam bolas. Bundan kursan bulası fakat. Halkımızın yiğitleri aitse ben kursan mı? Başka halk aitse bundan hem kursan mı? Sancay'a aitip çıksa için mesela. Sancay'a degen koşku çıkken. Bir başım Osman giyiter. Kursan bulası. Kursan bulama. Şuna öyle rahmet. Rustam Aka sizin Tojikistan'da muhlisleriniz köp. Tojikistan'da bulgen mi siz dedi Fedi? Tojikistan'da köp bulgen ben. Hemen bu oluş niyetim var. Şuna öyle rahmet. Kim kettik Murat Kulman, aman bulayım demektim. Rahmet, assalamu aleyküm. Rahmet. Rustam Aka, Karaxitoy bolları uchun, Qoraxitoy ili Qoraxitoy bolları uchun soqi qo'shig'ingizni aytib bering rahmat. Oho, Qoraxitoy meni muxlislarim-ku. Shunday ekan rahmat. Kamolda rahmat san'ati haqida nima deysiz? Kamolda rahmat. Gap yo'q. Yaxshi ko'rar san'atini. Shunday. Saydi Kromski alakada salam yollayıptı. Kaçan uşki kilasın deyip sonra geldiler. Uşki çakırsanız borana, erte çakırsanız, erte boşunuza. Kim nedir? Laha hafa kalıp koysanız, uzur soruya olasız mı deyip? Albatta.
Kaçan ahırık belki de nahak kimdir hafa kalıp uzur soradınız? Cemşit'ni. Cemşit'ni. Kokondan salam sizge. Assalamu aleyküm. Yani devre geçişini soruştuk. Karakalpağustan'da muhlislerinizin var diye yaptı. Yok. Yeah. Fakat sizge sağlık dileyim ben dedi aslında. Maşallah. Tilla uzukten soruştuk yaptı. Ahrar Osmanov icadike kendi karaysız dedi şahırı. Gap yok. Ahrar Osmanov. Yakın dostlarımızdan hem ülkelerimiz. Hem kasıbımız. Yaxshi yigit, odam yaxshiligi. Qo'shiqchilar xafa bo'lmasin deb Michael Jacksonni aytdilar menimcha demoqda Shahnoz. Mart odam ekansiz, umringiz bo'lsin demoqda mana Yaxyobek. Qo'shig'ingizni mazza qilib eshitamiz deyapti. Oqqo'rg'onasiga alohida salom, Moskvadan salom, Tojikistondan Kosonsoydan salomlar. Konsert berish niyatingiz bormi yaqin orada dedi Dilshoda. Bizlar konsert berishga doim tayyormiz. Faqat qo'yuvchilar tashkil qilsa bo'ldi. Endi noyabrda qo'yamiz. Nima deysiz deyapti. Inshaalloh niyat kıldım, noyabrda konsert koymuşken. Eğer onlar... Rahmet, Tümin'den salam ve Tümin'de konsert verirsiniz mi diye şey yaptın? Tümin'de çakırsa veririz. Şunaylı, Farvana'dan salam. Türkmeni'ye tozu privet. Oh, assalamu aleyküm, hoş. Tojikistan'ın Masçok degen joyda tug'ilgan mısınız aslında deydi? Matchoy, nima ko'p urushasiz deydi? Matchoy menku men. Shahda tug'ilganman. Shu yerda tug'ilgansiz va Sayramda yashagansiz. Shimkentda. Shimkent. Eski shahar Mehnat ko'chasi 27-uy. Shunaqa rahmat. Chinozdan Abdulla sizga alohida salom yo'llayapti. Bandaman qo'shig'ingizni so'rashyapti. Turkiyadan salom. Jamalat qo'shig'ingizni ayting iltimos. Eshitdim. Menimcha bu qo'shiqlar esingizda qoldi. Bir papuriya qilib berasiz hozir. Rustam aka, kechir onajon degan ashlangizni aytib bersalar xursand bo'lardik dedi Davron. Zaynab xallari bilan suhbatlashganmisiz dedi Davron. Yo'q. Lekin yaxshi ko'ramiz. Uchrashgan deb o'ylashadi qarang ko'pchilik. Tojikistonning Quruqsoy shaharchasida tug'ilgan-ku, Macha rayonida. Kelishni xohlasangiz kerak-a dedi Zilhuriddin o'sha joylarga. Tug'ilgan joyingizga qachon bordingiz oxirgi marta? Oxirgi marta u ham shu 20 yil bo'ldi-yo. Tushunali. Farzandlaringiz yo'lingizni davom ettiradimi dedi inson. Mani yo'lim qo'shiqchilik emas-da faqat. Mani yo'lim boyaga topgan, Xudo bizlarga bergan to'g'ri yo'l. Shu Naqshbandi rahmatulloh alayh. Rahmat. Ko'rinadigan yo'l. Farzandlarim hammasi shu yo'lda. Oilamiz bilan shu yo'ldamiz. Farg'onadan salom Hoji doda. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Assalomu alaykum. Rahmat. Dilshod Rahmonov shogirdingizmi dedi Suhrob. Endi qo'sh tirnoq ichida olsak, Dilshod Rahmonovni yaxshi ko'raman. Shogirdim deyishga arzigulik bo'lsa, shogirdim deyman-da. Faqat to'g'ri tushunish kerak. Yaqinda kimdir internetga bir nima uchun Rustam G'oyev Dilshod Rahmonovni yomon yoqtirmaydi, yomon ko'radi debdi-da, fitna. Programma qilib internetga. Bu noto'g'ri. Men uni yomon ko'raman, yaxshi ko'raman. Undagi odamgarchilik, undagi xushmuomalalik nima o'rganishim kerak unda. Lekin qo'shiqqa kelsak, qo'shiqqa kelsak. Men ularga aytaman. Ma'naviy boyishga harakat qilish kerak. Moddiy boylik o'z kelaveradi keyin. Bu quloq solmaydi. Qachon bir oxirgi marta tanbih berdingiz Dilshodga? Rahmonovga. Tanbih berganimga bir 10 yil bo'lib qoldi. Lekin undan keyin yaqinda bir hafta bo'ldi ko'rishdik, bir yarim oy bo'ldi ko'rishdik, bir oy bo'ldi ko'rishdik. Unga qattiq gapirmayman. Tushunaman. Lekin Rustam Dilshod Rahmonovni ham bir xafa qilgan ekansiz. Odamlarning fikriga qaraganda, hatto uni Shafyorim deb tanishtirgan ekansiz. Shafyorim deb tanishtirmaganman hech qachon. Shafyorim bo'lsa-chi, u xursand bo'lsin. Dilshod Rahmonov. Marhamat, sahnaga Shafyorimni taklif qilaman debsiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Noto'g'ri. Shunda bir dili o'kingan ekan. Noto'g'ri. Shunda bir qiziqib ko'rganmisiz? Endi Dilshod Rahmonov Shafyorim desa, xursand bo'lish kerak o'zi aslida-da. Masalan, Sheraz Jo'rayevga Shafyor bu yerda tursin, kerak bo'lsa har qanday xizmatni qilishga tayyormiz. Nima desa ham xursand bo'lamiz. Nima Sheraz aka sizni shunday taklif qilsa, xafa ham bo'lmas edingiz. Xafa, nega xafa bo'laman? Xursand bo'laman. Shafyorim Rustam Boyev desa. Shafyorim deydimi, qulim deydimi, nima desa ham xursandman. U inson bilan muloqotda bo'lganimda xursandman. Xursand bo'laman. Tushunarli. Ustoz deb bilgandan keyin shunday qabul qila bilish kerak-da. Ustozni har bitta so'zi, har bitta harakati bizga shifo bo'ladi. Qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Ana shu shogirdning vazifasi shu. Tushunarli. Sheraz Jo'rayevning qaysi gaplari sizga qattiq ta'sir qilgan? To'g'ri yo'lingizni topishingizda yoki o'zingizni topishingizda? Birinchi shu 80 1981 yil ko'rishganimizda
muzikantlarning yaxshisini olgin degan. İkincisi, mana bu ovoz bor-ku. Shuni joyiga qo'yib bergan bir og'iz so'z bilan. Masalan, dimoqda emas, shunda shetda ijro etishga, ovoz paychalarini ishlatib ijro etishga harakat qilgin degan. Keyin shunga o'xshagan so'zlari ko'pda. Masalan, bizlar 5 yilda, 4 yilda mehnat qilib, izlanib bir yangilik ochsak, Sheraz Jo'rayevdek inson bir og'iz so'z bilan bizlarga shu 5 yillik vaqtni qisqartirib beradi. Bunday qidaydi, shunday qilamiz, 5 yil yutdik. Bunday qidaydi, shunday qilamiz, 4 yil yutdik. Shunday qilib, ajab, shu Sherakani shogirdiman. Tushunayli, rahmat chiroyli javoblar uchun. Sheraz Jo'rayev bu gaplarni aytish kerak deb hisoblayman, chunki hamma ham gapira olmaydi bu inson haqida bunaqa chiroyli gaplarni. Bo'lgan voqea bo'lgan haqiqatlar va chin yurakdan bo'lgan voqea. Aytiladigan gaplar hozir muammo bo'lib qoldi. Chunki bir odamda da hasad ko'paydi, ko'p san'atkorlarning orasida ko'rilmaslik internet bilan bandlik ko'p. A, ko'pchilik a. Ehtiyot bo'lish kerak. Tushunarli, rahmat sizga va yana davom etamiz o'z savollarimiz yozayotganlar juda ham ko'p. Mayli ularga. Men Dilshod Rahmonovga o'xshagan muxlislarim, ukalarimnichi manaviy boy bo'lishini xohlayman. Masalan, Alisher Navoiy to'g'risida tushunchasi, fikri juda keng bo'lishini, mafkurasini xohlayman. Chunki ulardan shuni talab qilaman. Ular qabul qilishi qiyin-da, qabul qilish qiyin. Lekin oxirgi mana 1 yil bo'lib qoldi, Dilshod Rahmonov oxiri ko'rdingizmi, bir vaqt xafa bo'lgan bo'lsa ham 1 yil bo'ldi, bizlarning yo'lga o'tyapti sekin-sekin. Sekin-sekin. Chunki hozir Rustam aka juda ko'pchilik pul izidan ketib qoldi. Ko'proq pul topsam deydi. Dunyo lazzatlariga qiziqib qoladi, aldanib qoladi. Ki oxiri voy bo'ladi. Siz uchun pul qiziq emasmi? Pul nima uchun qiziqmas? Juda ham qiziq, lekin oxirat menga qiziqroq. Qiziq. Pulni deb oxiratni tashlab qo'yish kerak emas, oxirat deb pulni tashlab qo'yish kerak emas-da. Kerak ikkalasi ham. O'z darajasida foydalanish kerak. Oxirat nol dunyoda. U mana qadar taqvo olibdi. Beyni qilib taqvo olganmi yemaklarga, babichkalar 40 ming, 50 minglik, 50 ming dollar turadigan mashinalarni minib olgan. Bismillahir Rahmonir Rahim deya olmaydi. Aytsa ham harfini nador aytadi. Rahmat sizga. Oddiy haqiqatlar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Endi yana bu yog'iga juda ko'pchilikni qiziqtirgan savollarga o'tamiz. Bir guruh insonlar san'atni harom deydi, bir guruh san'atni to'g'ri deydi. Mana ayrim san'atkorlardan balkim ilm yetishmadimi, balkim shoshib qolishdimi, masalan, san'atda voz kechganlari ham bo'ldi. Shunga munosabatni bildirishingizni istagan bo'lardim. Qanchalar to'g'ri deb bilasiz? Mana birinchi savol Sardor Rahimxon. Mana bugun san'atni butunlay tark etdi. Shuncha qimmat olgan kliplarini o'chirtirdi. YouTube'dan va juda ko'p joylardan hamda xayriya bilan shug'ullanishga kirishib ketdi. Munosabatingiz? Xudo o'nglabdi. San'at demaymizmi? Qo'shiq musiqani tark etibdi, demak Xudo o'nglabdi uni. Uni ana yana bittasi tashabdi. O ancha vaqt bo'ldi, yana bittasi tashlagandi. Bularning hammasini ishini Xudo o'nglabdi. Barakalloh. Endi san'at harom. Nima halol? Shariat halol. Endi shariatni qilish kerak. Bizlarga kelsak, bizlar mana shu xo'sh jinnisimiz. Telba. Telbadan ambattar. Xudo fazliga olishini umid qilaman. Endi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni mushriklar bir shoirda degan. Shunda Alloh subhanahu va taolo shoirlar gumrohdir degan oyatni nozil qilgan. Buni eshitib sahobalarning ichida shoirlar ko'p bo'lgan ekanda o'sha vaqtda yig'lab kelishadi. Ya Rasululloh, biz gumrohmizmi deganda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yo'q. Sizlarning siyohingiz shahidlarning qoni kabidir. Chunki sizlar Alloh haqida, men haqimda ko'p yozasizlar deb yupatganlar. Demak, nima yozishiga ham bog'liq ekanda. Qo'shiqchi ham nima aytishiga bog'liq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Endi umumiy olganda, musiqa qo'shiqni olganda. Endi uzr 77 mujtahid
rahmatullah aleyh aytganlar ki qo'shiq aytish, musiqa chalish harom. Eshitaman deb borgan fosiq, eshitib kayf qilgan kofir deganlar. Mujtahidlar fatvosi. Endi yana kim edi? Jahongir Otajonov. G'aflatdagi qiroatdan ogohlikdagi nag'ma yaxshi deb kim Ansoriy hazratlari aytganlarki, g'aflatdagi qiroatdan ogohlikdagi nag'ma yaxshi deganlar. Shunga o'xshab ajabmas Alloh fazliga olib bizni ham kechirib yuborsa deb umid qilamiz inshaalloh. San'atdan qachondir kechish istagi tug'ilganmi sizda? Ha, qo'shiqdan. Qo'shiq. San'at yo'l bo'lsin. Qo'shiqdan istagi bo'lgan. Nechinchi yilda? 1999-1998 yillar tark qilishni xohladimda, tark ham qildim. Necha yil? Qancha chidoldingiz? Bir 7 yil, 6-7 yil. Uzoqlashdingiz. Nima bilan band bo'ldingiz 7 yil? Rossiyaga piyoz olib borib sotdim. Kapusta olib borib sotdim. Keyin vaqtda to'sin bozorida to'sin sotdim. Medgarodalga. Shunda uzoqdan hozir aytib berishdi. Uzoqdan kelib Rustam Boyev to'sin sotyapti desa, tomosha qilishga kelar ekan, uzoqdan tomosha qilay, qilib ketishar ekan. Shunda Dilshod Rahmonov bir kasa osh olib kelgan menga. Shu ishlar bilan shug'ullandim, lekin mendan savdoga chiqmas ekan. Va yana san'atga qaytdingiz. Yana qaytdim. Nima o'zgardi ichingizda? Ichimda İçimde ben özümde kimliğimi gördüm. Bir gitarist var ekan da. Bana bu qo'shiqda Amerika'da. Bana bu qo'shiqda çalıp verir ki dese 4 milyon derken dolar. Bir de qo'shiqda çalıp verir ki stüdyoda. Bo'pti sen şu qo'shiqchi bilan yurasan, ishlaysan deb kontrakt tuzmoqchi bo'lsa, qanaqadir milyonlarni aytarkan da. Shunda prodyuser aytibdi, bitta iltimos senden debdi. Bir kunlik. Şunu bacarıp versen ki, yine devam ettiren dışında de sen, nail edipti de. Pişkine yaşık koyup, apa usilitil, metronu aldı ki, ot kızı koyup, ertelap. Keç keçe şette çalasam dedi. Keç keçe çalıptı, yine karıpkı koyup. Adamlar 1 dolar 50 sent, 5 dolar taşa böterken. Keçke hamle pulunu yığıp sanasa 42 dolar yığılır. Bana sen narkın dedi. Lekin kuniga 42 dolar bo'lsa 400 1200 dollardan oshmaydi bir oyda. Mana sen narxing degan ekanda. Xuddi shunga o'xshab men o'zim narximni ko'rdim. Qo'shiq aytmay yurgan vaqtimda. To'g'risi ham da, u ham ko'p menga u narx ham. Okay. Va qaytdingiz va buni to'g'ri deb hisoblaysiz. Mana 7 yil qaysidir ma'noda yiroq yurdingiz. Sanatdan va yana qaytdingiz. Buni to'g'ri hisoblaysizmi? Men to'g'ri deb hisoblashga haqqim yo'q buni. Lekin aytayapmanki, men Allohning fazlidan umid qilaman. Agar adliga oladigan bo'lsa, bir kecha kunduz 24 ming nafas berganman deb 24 ming nafasni beadolloh, ya'ni zikrsiz olib chiqarding deb jazo beradi. Fazlıga olsa katta-katta günahlarını keçirib yuboradi. İnşallah. Mana shu Allohning fazlidan umid qilaman. Shunday rahmat, güzel cevap uchun. Mana keyingi san'atkor, mana boy ham shoshib qolib, keyingisi degandan men aytmoqchi bo'ldim. Jahongir Otajonov u ham san'atni tark etdi. Lekin ko'pchilik ishonmayapti. U yana baribir qaytadi deb o'ylashyapti. Uni shoshib qolishdi deb o'ylashdi. Mashalloh. Alloh xohlasa qaytishim. Alloh xohlamasa qaytmaydi. Sizningcha qaytadimi, qaytmaydimi? Men bashorat qila olmayman, palom ocha olmayman. Tushunadi. Taxminingiz ham yo'q. Taxminim uni qaytmagani ma'qul. Nega? Menga o'xshab yuradim keyin. Umid. Aha. Rost harom deyildimi, qaytmagani yaxshi. Uni puli ko'p ekan. Qo'shiq aytmasam o'lmaydi. U prezident bo'lib qaytmoqchi. Endi prezidentlikka, podshohlikka kelsak, podsho mana bu saylovlar bor-ku.
Bunu hemen ben resmiyetçilik de bilemem. Adam patşa bu tuğladı. Kim patşa bu oladı? Saylanı patşa bu oladı, basal patşa bu oladı. Patşa bu tuğulgen patşa bu oladı. Kim patşa bu Allah'ın yerdeki sayası. Mesela onkur, çonkur, kış, kıngır yerge saya kış, kıngır çöğe. Doğru mu? Ne dursak? Tiks yerge saya tiks çöğe. Çünkü patşa Allah'ın yerdeki sayası. Halkı kanaka bizde patşa dışına kalır. Eğer o Cahangir patşa bulup tuğulgen bulsa, patşa bulup şey hiç yapmaz. Onu kabul kılasın mı abi? Yurt rahbarı sıfatı da. Gelecekte. Eğer Huda şunu patşa deyip, patşa koysa elbette kabul kılamız. Patşanın emri vacip hemen gel. Kim buluşan katli nezir? Bizlerini kolumuza işleriz ki mi? Bize halkımayız mı? Tushunarli. Yaponiyaliklarning fikricha insonda 3ta qiyofasi bo'ladi. Bittasi bir qiyofasini inson atrofga ko'rsatadi, ya'ni hammaga. Ikkinchi qiyofasini faqat do'stlariga va oilasiga ko'rsatadi, uchinchisini esa hech kimga ko'rsatmaydi. Sizningcha ham shundaymi? Hech kimga ko'rsatmaydigan qiyofangiz bormi faqat? Balkim o'ziga ko'rsatasiz uni. Bilmasam hech o'ylab ko'rmabman. Lekin botinimni Alloh yaxshi biladi men. Bunu hiç kim görmeyip, bizden insanların batınını görmeyemiz ki, şu üçüncü kıyafta şu bozu gerek. Özünüzde neler korunadı o kıyafanızda? Bana bizde malum bulmadan cihatlar. Özümde, hiç kim bilmeden cihat, özümde ne görünür? Şilte görünür, ne görünür? Şu hayatta kıyan hatalarım. Natoru basken kademlerim, natoru kıyken işlerim, yaklarım. Şöyle görünür ki, yine bunun tazalışı hareket kılalımız. Hareket kıyafımızın, kuldun kıyınca. Şunali. Rahmet sizge. Bir mazzakalı bir işlerle gidişat, bir tırla uzakliyem sonra gelirler. Barıştan bakya, sakız hikmet koşuğu hakkında malumat verin. Karay, hama koşuğuların bizden bir hikmet barıken aslında öyle yaparsan. Mesela, kim ki hakiki bir oshiqlikni sezmoqchi bo'lsa Rumiy Hazratani ijodiga nima deydi murojaat qilishini xohlagan bo'lardim. Lekin mana hozir muxlislaringizning fikridan ham ko'ryapman, ular bilan yaqinroq tanishishga harakat qilyapman. Kimki qo'shiqdan oshiqlik qidirsa Rustam G'oyev ijodiga murojaat qilish kerak ekan degan xulosa keldi hozir. To'g'ri aytibdi. Yo'q, u xulosa meniki. Sheral Jo'rayevdan so'rashdi. Şeral Jo'rayevdan so'rashyapti. Şeral Jo'rayevdan ham kuylab bering deyishdi. Tojikistondan salom. Ustozjon, Allohning o'zi u dunyo dunyoingizdan rozi bo'lsin, go'zallik bersin dedi baxtiyorsiz. Rahmat. Rahmat. Nega bu insonga xalq artisti berilmagan dedi Muhammad Qosim. Menimcha unvonlar bu unvonlarni keladiganlardan beradiganlardan so'rayapti shekilli mendan ham. Tushunarli, davom etamiz. Bu haqda balkim taklif kiritib ko'rish kerakdir. Mana endi Ozodbek Nazarbekov ko'proq tushunadi. Masalan, u narsaga qiziqmayman-da. Bilmayman, nega qiziqmayman. Ana otlarni o'ynatadi-yu sirkda. Qand beradi. U nomiga qo'shib 1 million dollar bersa edi. Ha, u qiziqroq demoqchi. Ha. Tushunarli. Musiqachilarning xatosini kechirmaydigan san'atkor Rustam Qo'yib deyapti Shohirov. Demak, u ham bir dakkiz yegan shekilli. Yürüptü bana iki tane hata kardeşler. 10 yılda aşık gitti. Neçi yıldan beri yürüşüptü bana yiğitleriniz? Anam beri 7 bulsa 14 yıldan beri. Bana beri 11 yıldan beri. Aha. 12 yıldan beri. Musikacılardan soramak için bana. Namazı üçün bu insan bile yürüpsene bana. Kimden soruyoruz bana? Sizden. Hani bir işten işe. Ha bana sizden bir işten işe. Nama üçün? İsminiz bana. Muhabbat uchun. Muhabbat degan qarorga kelindi. Bunga kelganga ham bir 6-7-8 yil bo'ldi. Lekin boshidagi 1-2 yil it azobida. Obro, pul. Ya, maqsad. Nisbatan ko'proq-da. Lekin muhabbat yoshlikdan bor-ku. Asosan shu. Tushunarli. Siz qaysi san'atkorlar bilan ishlagansiz? Kimler geçerliyiniz? Sanatkar bulmam mı işlemeyeyim? İşlemeyeyim. Koçukçular bulmam mı işlemeyeyim buluşum?
Qo'shiqchi. Ayt qo'shiqchilarni. Aytur. Asadaga bilan ishlagan bor. Otam bilan ishlagan bor. Masalan, aytasiz, men uchun ma'lumot tanib olaman. Bilan ishlagan bor. Shunaqa qo'shiqchilar bor deb. Ha, bor. Ular to'y-ma'to yurganlar. Chunoyli. Sizchi? Qaysi savolingizga javob? Aha, nima uchun mana Sanqoyev bilan ishlaysiz va ishlashni yaxshi ko'rasiz? Mo'jizaning ham javobiga qo'shilaman. Yo, o'zingiz fikringizni ayting. Sanagan sabab bu hayotda mazani topdim da aka. Mazani topdingiz, chunoyli. Hayotda mazasini sezdim. Shunayli, rahmat sizga. Rustam aka, ba'zi qo'shiqlarga o'xshab fonogramma aytmaydi demoqda mana Asraddin. Ahmad Yasayev haqida aytib bering. To'ylarga qancha chiqishlarni o'rtacha narxini bilaylik demoqda Akmaljon. Buni kim hal qiladi? Pul masalasini siz. Telefon nomeringizni aytishingiz mumkin. Shunaylar, rahmat sizga. Zo'r TV'da men bilan rasmga tushish 30 mingdan, qo'shoq buyurtma qilish 100 dollar deganida ustoz, shu haqida batafsil gapirib bering dedi Bahodir. Masalan, 1997-98 yili Moskvaga borganimizda, shu Kremlning atrofida tashqarisida Gorbachevni suratini qog'ozdan bunday yasab qo'yibdi ko'chaga. Xo'sh. Shuni yoniga kelib bunday turib suratga tushish 100 rubl ekan shunda. Ama trik odamman-ku. Bitta chiqib ketgan 15 ming so'mdan bir kunda 10 marta suratga tushsam 150 ming. Aha. 100 marta tushsam 1,5 ming so'mmi? 1,5 million-a bir kunda. Suratga tushish. Endi show business, show business deb ayta hazillashadi. Bizlar ham hazillashamiz-da. Bitta qo'shiq ijro etib berish 100 dollardan bo'lsa yaxshi bo'lardi. Bitta chiqib ketib suratga tushish 15 ming so'mdan bo'lsa yaxshi bo'lardi. Yaxshi, mashallah. Shunarli, shu o'rinda har bitta demak insonni moliyaviy bir maqsadi bo'lsa kerak. Masalan, hayotim davomida shuncha pul ishlab topsam edi deydi. Endi hammasi Alloh berguchi, lekin maqsad qo'yadi. Masalan, katta-katta milliarderlar deymiz, mana bugun o'zining orzulariga yetgan, ularning maqsadi bo'lgan ekanda, masalan, Rockefeller ham o'sha Amerikaning mashhur milliarderlaridan biri. Hayotini o'qib chiqsa, masalan, hayotida bir qanchadir pulni maqsad qo'ygan, lekin undan 10 kar 100 kar ortiqiga yetgan. Sizni moliyaviy maqsadingiz men uchun juda qiziq. San'at orqasidan. Moliyaviy maqsad? Qancha topsam edi deb o'ylaysiz. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi edi. Qancha ko'p siz uchun ko'p? Qancha degani? Tugamaydigani shu ko'p hisoblanadi. Olaverasan, xarajat qilaverasan, tugamaydi. Ana shu ko'p hisoblanadi. Aha. Bu hozirgi aytayotganlaringiz nafsning gapi bo'lyaptimi yo Rustam Boyevni gapimi? Menga murojaat qilishadi-da. Buni men ana shu murojaat qilganlarga berib duosini olgim keladi. Muhtoj, kasal, o'g'li kasal, otasi kasal, o'zi kasal. Yaqqa borib o'zini boqtiray desa, pul kerak, qiynalyapti pulga. Shular qarab turib shularga yordam bergim keladi. Shu pullarni shularga berib duosini olaversam, beraversam, duosini olaversam deyman. Haligi hech kim minmagan mashinani minish, hech kim yashamagan uylarni qurib, uylarda yashash unaqa orzu menda yo'q. Chakka o'tmasa u uy, avrat bekilsa bu kiyim. Ana aytga oborib olib kelsa bu markab. Bu hisoblanmas. Ajoyib javoblar, rahmat sizga. Baxtiyor Qosimov haqida gapirib bering dedi. Baxtiyor Qosimov mani yaqin do'stim, ham bir tomondan akalik yo'li bor. Yoshligimizda juda ko'p mehnati singan bizlarning ijodimizda. Rahmat shu insonga. Rahmat. Dona-dona qo'shig'ingizni ham so'rashyapti. Umar yozyapti. Alloh rozi bo'lsin. Samarqand darvozadan salom. Eslarida bo'lsa deydi, Baxti akani to'yida dejur bo'lgandilar 87-yil.
Endi juda ko'p chet o'yda xizmatda bo'lgan 87. Aha. Esingizda yo'q-da, ko'p turdi. 33 yilmi? Aha, rahmat. Surxondaryoga to'yga, ya'ni Denovga borasizmi dedi ulug'. Boramiz. Qayerga chaqirsa boramiz, inshaalloh. Aha. Murod bilan kelishsa bo'ldi. Tushunarli. Rahmat. Davom etamiz. Bobolarim qo'shingizni yaratilish qanday bo'lgan dedi Otabek. Bobolarim ana shu Chimkentda Chimkent bo'yicha bitta. Ravshan aka bor, Fayziyev. Shu she'rni topib beribdi, mana bu she'rni qo'shib aytsak yaxshi bo'lar ekan deb. Keyin o'qib ko'rsam, rostdan ham yaxshi she'r ekan. Shu bobolarimni qo'shib bo'lib yasab bo'lguncha rosa yig'labman. O'sha qo'shiq yaratilishi. Yo, o'zim yig'laganim yo'q, ko'zimdan yosh chiqib ketaveradi, ko'zimdan yosh chiqib ketaveradi. Shunday qilib yaralgan. Tushunarli. Chin ko'z yoshlar qachon to'kiladi sizda aka? Chin ko'z yosh o'zi ixtiyor qilmagan vaqtda to'kiladi. So'nggi marta qachon sodir bo'ldi bu voqea? Ixtiyorsiz. Ko'p bo'ladi. Masalan, haqiqatni ko'rib qolsam, ko'zimdan yoshim chiqib ketadi. So'z eshitib qolsam yoki haqiqat voqeani ko'rib qolsam, o'zidan o'zi yosh chiqib ketadi. Tushunarli. Ko'zimdan. Nimadan kuch olasiz Rustam aka? Kuchni Allohdan. Jonim jonondan kelur. Tanim janobat bo'lur. Bismillahirrohmanirrohim deb boshlasam, ana shuda kuch. Rahmat, chiroyli javob. Nadandir qo'shningizdan so'rashyapti. Soddadil inson deb yozayotganlar bor. Hozir Rustam Qoyev uy solyapti sayramda. Pul kerak, unga demoqda Zafar. Biror bir hunaringiz ham bormi dedi Jo'rabek. Men sayramda uy solganim yo'q. Akamda, akam. Akamning o'zi nogiron. Bolalari bor. Shu akam bolalari uy soyatdi. Men borib yordam berib yordim. Rahmat sizga bu. Bir yil chetda. Sizga rahim qilish kerak. Yordam berdim. Devorlarni ko'tarib, tomini yopib berdim. Rahmat. Issiq suv, sovuq suv, tahoratxona, istinjixona, namozxonalarni qurib berdim. Rahmat sizga, minnatdorchilik bildiramiz. Bundan o'rnak olishimiz kerak. Qo'limdan kelgancha. Rahmat sizga. Mana ko'rdinglar, fitna qilmoqchi bo'ldinglar, yaxshigina javob oldinglar deb umid qilaman. Maratbek Eshonxonzoda haqida aytib bering. Kim? Maratbek Eshonxonzoda. Maratbek Eshonxonzoda bu yerni tanimadim. Tushunarli. Zomin tog'lariga kelmay qo'ydilar dedi Ibrohim. Boramiz inshaalloh. Buxoroga qachon kelasiz deb so'rayotganlar. Qachon chaqirsangiz boramiz. Murod bilan kelsangiz bo'ldi. Aha, Sardor Mamadaliyevga tanbih berganmisiz dedi Azizbek. Sardor Mamadaliyevga yo'q, hali tanbihgacha yetib kelmadik. Aha. Tushunarli. U ijod qattiq ijod qiladi. Yaxshigina ijod qiladi. Mehnatkash. Tasavvuf va tariqatdan xabaringiz bor va bunday san'atkorlar kam, kam sonli demoqda Kamol. Xoliqona aytib bering deb so'raganlar bor sizdan. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Siz ruxsat bersangiz. Qozog'istondan salom, tilingizni aytib bering. Ahror Usmonov haqida fikringizni so'rashyapti. Ahror Usmonov yaqin do'stlarimdan ham uka yo'lida odamgarchiligi yaxshi inson, juda samimiy. Yaxshimiz. Rahmat. Shuhrat Davlatov ijodini kuzatganmisiz? Shuhrat Davlatovni uchrab qolsa eshitgan bo'lgan bo'lishi mumkin. Rahmat. Ramazon haqida yana qo'shiq aytib bering dedi mana Erkin. Ramazon. Yaqinda ro'za Ramazon oyi. Ha. Yoshligimizda aytardi. G'i ya Ramazon va alaykum assalom. Nashatun, nashatun, nashatunga yetgan boylar namoz o'qing, ro'za tuting. Amin. Alloh İnşallah çıkara kalın yüz tilla. Yüz tilla? Derdi kendi yüz tilla kalktı. Yüz tilla sonra cüden. Katta narsa sonra gene kendi yedi eski paytladı. Her bitti tilla 500 dolardan bugün de ya. O 50 bin dolar bu yaptı. Şu da bir sonra kendi 50 bin dolar yapamaz. Lekin namaz okuyun, roza tutun degen adamı gör. 50 million bersam artık. Rahmat, juda to'g'ri fikr aytdingiz. Rustam aka yoshligimdan, Rustam akani eshitsam yoshligimiz sizga tushib ketadi. Talabaligimizda sinashlaringiz bilan paxta terib yurganmiz dedi kimya. Rahmat. Dadaxon Hasanovni tan olasizmi dedi. Assalomu alaykum. Oo, Dadaxon Hasanovni ayniqsa Turkiyada chet ellardagi o'zbeklar
Yaxshi ko'rishadimi? Yaxshi ko'rishadimi? Yoqtirishadimi? Davron Gayipov bilan hozir ham uchrashtirasizlar. Ha, Davron aka, u mana akam. 7 kun kattami? 7 kun. 7 kun katta. Bay slushiy deb qo'yaman, meni ko'rsa. 1961 yil tug'ilganmiz, to'g'rimi deydi? To'g'ri deyman. Familiyamiz Gayipov, to'g'rimi deydi? To'g'ri deyman. Oktyabrda tug'ilganmiz ikkalamiz ham, to'g'rimi? To'g'ri. İkkalamiz ham qo'shiqchi, bunaqasi qayerda bor deb hazillashadi. Ha, falsafi ishlardan qo'ling tegmayaptimi, ko'rinmay qoling deb. Akam, u ham ustoz yo'lida ham aka yo'lida yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Familiyadoshlar. Bir ijodi juda katta otamiz bir. Davron aka lekin jimib qoldi, mana ko'rdingizmi? Hayot istasa jimdirib ham qo'yar ekan-da. Nima bo'lib qoldi? Jim bo'lib qoldi, mana ijod yo'q. Ey, xayriyat, mana jinni bo'lib qoldi, eshitdim. Xudo saqlasin, jim bo'lib qoldi. Davron aka biladi nima qilayotganini o'zi. Davron aka namozxon. Bismillahirrohmanirrohim biladi bora. Rustam aka yillar o'tyapti. Insonlar uchib ketyapti, uchyapti. Yillar uchyapti. Masalan, ko'z ochib yumgunimcha juma kelyapti. U jumadan bu jumagacha hayotimizda. Jumani aytasiz. Otam 82 kiribdi bir yillar. Ada qanday 82 yil qanday o'tdi desam, ishonasanmi deydi. Shunda orqam-qarqim bolaligim turibdi deydi. Mana shunga aytgan Mashrab bobomiz rahmatulloh alayh. Bu dunyoga keldim-u, bozorga bordim, kafanlik oldim-u, mozorga bordim deganlar ekan. Shunday. Men aytmoqchi bo'lganim, mana yillar ham tez o'tyapti, vaqt tez o'tyapti. Ulguramiz, ulgurishimiz shart degan narsalarimizga ulgura olmay qolyapmiz. Gohida shu o'rinda nima qo'rqitadi sizni? Nimaga ulgurishim shart? Chunki ulgura olmasam bo'lmaydi degan. Birinchisi iymon keltirishga, ikkinchisi ibodat. Chunki jin va insonlarni nima uchun yaratgan bizlar? Ibodat uchun. Bas. Bu oyat. Ibodatni qilamiz, keyin vaqt qolsa boshqa ishlar qilamiz. Yo, ibodatni chetga surib qo'yib, onalarga o'xshab, faqat dunyoga mukkimizni ketib bittasi nima? Shu vaqtda hozir 1 milliondan ortiq puli bor dollarda. Shu vaqtda 100 ming dollardan ortiq obroti bor edi-da savdogar. Endi namoz o'qisangiz bo'ladi desam nima deydi? Ya. Men namoz o'qisam bola chaqani kim boqadi deydi. Shunaqadan Xudoning asri. Ha? Nafsi to'ymas, ko'zi to'ymas inson. Masu, Xudoni tanimas odam. Shunaqadan Xudo saqlasin. Qo'rqasiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam men sizlarni qashshoq bo'lib qolishingizdan umuman qo'rqmayman. Men sizlarni boyib ketib, bir-biringiz bilan boylik bilan musobaqa o'ynab falokatga uchraysizmi deb qo'rqaman deganlar ekanda, demak qashshoqlikdan qo'rqish kerak emas-da. Boylikdan ehtiyot bo'lish kerak ekan deb bildim. Shunday, rahmat. Mana intervyular ko'p qilamiz. Qaysir intervyulardan huzurlanish mumkin? Qaysir intervyular tezroq tugashini xohlab qolamiz? Qaysir intervyular shunchaki ko'ngil xushlik uchun o'tadi? Siz bilan suhbatlashib inson haqiqatda o'sha falsafiy bir hayotga yo'l oladi. Rahmat aytaman sizga. Doim rahmat. Maza qildik. Ikkinchi qismimiz ham bor. Insta Live'da davom etadi. Hozir YouTube Live va odamlar soni oshsa oshdi, kamaymadi mana hozir tomoshabinlar soni. Chunki baribir hamma o'zini ko'ryaptimi? Albatta. Bizni hamma. Mashalloh. Biz har doim inson o'zini ma'naviy ulushini olgisi keladi. U qiladi, charchaydi, bu qiladi, charchaydi, bundan zerikadi, lekin ma'naviy ulush doim insonni o'ziga tortaveradi. Bugungi suhbatda ham o'zini ma'naviy ulushini olishga harakat qildi deb o'ylayman. Muhabbat jomidagi may. Rahmat sizga va sizdan endi bir papur eshitamizda, sekin keyin boshqa live-imizga o'tamiz. Tomosha qilganlarni Alloh taolo rozi bo'lsin va Ahmad Yassaviy hazratlaridan so'rabdi boya qo'shiqni qaytarsak bo'ladimi? Albatta, endi faqat ushbu papur qilib bersangiz bir kichkina bo'laklar bilan. Xo'p, qo'ldan kelgancha agar so'ragan qo'shiqlardan bir ikkitasi esdan chiqib qolgan bo'lsa, ma'zur tutasiz. Rahmat. O'qib bering iltimos, deyishyapti. Rossiyadan sizga salom, Sirdaryo muxlisingizdan. Assalomu alaykum. To'yga chaqiraman iltimos, yaqinda sizni shuni o'qib bering dedi Abdulla, mana o'qib berdim. Aha.
hammasidan gullar jo'natishyapti. Dubaydan sizga alohida salomlar yo'llashdi. Dubaydan? Assalomu alaykum. Mavludlarda o'qilgan baytlardan so'rashyapti. Xullas kalom tinmasdan qo'shiqlar so'rashyapti. Nadandir davraga tush. Yana nima? Jamalak. Tojikistondan salom. Kelay soqi. Soqidan boshlaymiz unda. Endi vaqt yo'q, mana buni yaxshilab sozlashga. Shuning uchun ozgina fals chiqsa uzr. Rahmat. Eng muhimi harakat va shunchalik mehr. Kelay soqi. Muhabbat jomidan may. Xaridor ilkina bir yil tayyorday. Xaridor ul girir. Yüz niyeti fert. Gönül köylekine yuktırma gey ger. Kayu halatda bulsa ertayu geç. Hilafi hükmü mahbub etme gey bu yo'lni barchasin tay qilgan erlar rizo bermak maqom alosi derlar agar har kunda ichsa zahr ayog'in suyuklik bandasi chatmas qabog'in kim rizolik nomida bo'lsa qilur shukr ajdaho komunda bo'lsa rizo ayvonida topqon kishi jo demas bobo ofat bo'lsa ham bo kelay soqi muhabbat jomidan may xaridor ilkina bir yil payonday agar mavzu diling ayrilsa topus yig'ini yig' agar chin ey do'st so'nar g'am tushsa ham ozoda yerga o'shar o't kelsa hastini o'zga yerga Xudo amriga oqil g'am yemasdi demas gardim qilib gardim yemasdi kelay soqi muhabbat jomidan may xaridor ilkina bir yil tayyorday
Kollar hem bular mı bünçeler nazik Lavlar hem bular mı bünçeler nazik Aşığını aklını alıp de acab Aşığını aklını alıp de acab Bu kullar, bu lavlar, bu gözler, bu barmağlar nazik Tilla üzik takdı kolenge Tilla üzik mübarek singil Hayat yolun koştu yolenge Tilla üzik mübarek oğlan Tilla üzik kolenge kalsın Dilinde kalsın Aşık köylü Kolinde Olsun ey Tıllazi Mübarek Sinir Kanasta bulsun ey Tıllazi mübarek oğlan Dostlar görün kanasta bulsun ey Tıllazi mübarek sinir Mübarek bulsun, mübarek bulsun Tıllazi mübarek Kaytma
ko'radi ittifoq bo'lgan aksari. Zamin boshdan oyoqga lolazordir. Yarang oyoq yurma tikoni bordir. Kimning agar bo'lsa balam qilmadi. Eski kiyim birlada zo'r izzati. Halayık ağzını yapmaktan çınar. Dengiz üzre köprü yasamak asan. Doka iki akı derya
tilimge cari kılgın Rabbim Allah. Eğer seni kılmasen kulluk atım cüd, hani kulman degeninde ne çüksün. Eğer ki ben yaman kulman polit olmam, dolunman nasiyat deryasına var. Karek sadık erirmen birliğe girer. Dayanım ben senin o birliğine. Dayanım ben senin o birliğine. Dayanım ben senin o birliğine. Minnatdorchilik bildiraman chunki bunaqasi hali bo'lmagan edi. Ochiqchasini aytish kerak, juda ko'p san'atkorlar bilan intervyu qildik, juda ko'p mashhur insonlar bilan, lekin maza qiladigan o'z bir-bir keladi deydi-yu. Haqiqatan reklamada aytganim sodir bo'ldi, streamlarning eng zo'ri endi keladi, endi bo'ladi dedim, shuni oqladinglar. Hammaga minnatdorchilik bildiraman. Xudoga shukr. Eli hizmetinde bo'ling doim ana shunday. İnşallah. Odamlar maza qildi. Ko'pchilik yozyapti. Mana dunyoning turli nuqtalaridan muxlislaringiz kim raqsga tushdi, kim sizga qo'shilib yig'ladi, kim siz bilan kuyladi, va muhimi biz bilan hamma birga bo'ldi bugun. Azizlar, siz yer sharing qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kamerani streamlar ayni paytda YouTube live da suhbatdoshimiz qo'shiqlardan ishq ufuradigan Hofiz, falsafiy qo'shiqlar qirvonlar Rustam g'oyib bo'ldi. Rahmat. Qo'shiqlardan ish ufuradi deganini eshityapman. Tinglovchi muxlislar tomonidan. Bu biz uchun juda katta sharaf. Men buni to'g'ri tushunaman. Deb Rustam g'aybi. Rahmat. Biz yana uchrashamiz.